Siz Xabar dasturi bilan tanishyapsiz. Yaqindagina tibbiyot muassasasiga 1200 AQSh dollariga farroshlikka joylab qo'yish bilan bog'liq firibgarlik holatini ko'rsatgan edik. Bu gal esa oddiy tarozibonlik uchun ko'p emas, oz emas, naqd 80 ming AQSh dollari. Qarshi shahrida yashovchi shaxsning ikkilamchi qora metal mas'uliyati cheklangan jamiyatiga ishga joylashtirish rejasi yakuniga yetmay barbod bo'ldi. O'tkazilgan tezkor tadbirda firibgar ashyoviy dalil bilan qo'lga olindi. Firibgarlik to'g'risida ko'p gapirilyapti. Boshqalar tegishli xulosa chiqarishlari uchun bu haqida ko'rsatuvlar, lavhalar namoyish etilyapti. Ming afsuski, ayrim adashgan insonlar qilayotgan ishlari xato ekanligini bilsalar-da, bu yo'ldan qaytmayaptilar. Birovning ishonchiga kirib, turli nayranglar bilan o'zgalarning pulini olishga urinishmoqda. Qarshi shahrida yashovchi 1977-yilda tug'ilgan shaxs yuqori lavozimda ishlovchi tanishlar orqali mahalliy fuqaroni qarshi ikkilamchi qora metal mas'uliyati cheklangan jamiyatiga ishga joylashtirib qo'yish evaziga 80 ming AQSh dollari talab qiladi. Haqli savol tug'iladi. Shuncha mablag' talab qilinayotgan qanday lavozim bo'ldi? Buni qarangki, oddiy tarozibonlik uchun 80 ming AQSh dollari. Keling, shu o'rinda bir mulohaza yuritaylik. Katta mablag' evaziga ishga joylashgan odam, uni ortig'i bilan chiqarib olish uchun qing'ir yo'lga kirmasligiga hech kim kafolat bermaydi. Qarabsizki, jinoyat izidan jinoyat. Davlat xavfsizlik xizmati Qashqadaryo viloyati hamda departamentning viloyat boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida mazkur firibgar so'ralgan 80 ming dollarni olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Hozirda qo'zg'atilgan jinoyat ishi doirasida tergov harakatlari olib borilmoqda.